Ta'lim mavzusidan uzoqlashmaymiz. O'zbekiston ta'lim delegatsiyasining Buyuk Britaniyaga safari nafaqat mahorat darslari, uchrashuvlarga boy tarzda o'tmoqda. Balki uning doirasida xorijiy tillarni o'qitish samaradorligini yanada oshirishga xizmat qiladigan yangi shartnomalar imzolanayotgani bilan ham yanada ahamiyatli. Navbatdagi kelishuv dunyo oliy ta'lim muassasalari reytingida joriy yil 61-chi pog'onada qayd etilgan Warwick universiteti bilan imzolandi. 2023 yılda chet tillarini o'qitish bu jarayonga zamonaviy metodikani, yangi texnologiyalarni joriy etish sifat bosqichidan yuqorilaydi. Buni biz xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi tomonidan aynan Buyuk Britaniyaning top universitetlari bilan yo'lga qo'yadigan hamkorlik aloqalarida ham ko'rishimiz mumkin. Dastlabki shartnoma yetakchi Portsmouth universiteti bilan imzolandi va navbatdagi hamkorlik aloqalari yana bir nafaqat Britaniyada balki butun dunyo bo'ylab o'z yo'nalishida nufuzli bo'lgan Warwick universiteti bilan yo'lga qo'yilmoqda. University of Warwick jahon darajasidagi top universitet. 150 ta mamlakatdan 29 mingdan ziyod talaba tahsil oladi. Gumanitar, aniq fanlar, texnika va tibbiyot yo'nalishlarida mutaxassislarni tayyorlaydigan dargoh 55 yillik tajribaga ega. Raqobat yuqori bo'lgan Britaniya ta'lim tizimida Warwick so'nggi reytingda 6-chi o'rinni band etgan. Universitet bitiruvchilariga mahalliy va xalqaro mehnat bozorida ham talab yuqori. Londondagi elchixonamizda xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi va Warwick universiteti mas'ullari keng ko'lamli hamkorlikni ko'zda tutuvchi kelishuvni imzoladilar. Xalqaro tan olingan dasturlarni, eng jahongi mashhur ustozlarni ustozlarimiz uchun ilinishga harakat qildik. Warwick universitetining eng qiziqarli loyihasi yozda o'qituvchilarimizni kutib turmoqda. Yuzlab o'qituvchilarimiz Warwick universitetida qisqa muddatli safarga yuborishlari. Dunyo tan olgan dasturlarni shu til egalarini o'zidan va Buyuk Britaniyaning o'zida olinishi o'qituvchida yanada katta mas'uliyat yuklaydi. Warwick universiteti nafaqat bizni o'qituvchilarni qabul qilyapti, va 100 ga yaqin o'qituvchilar O'zbekistonga borib, aynan fakultetlarimizga yo'naltirilmoqda. O'zbekiston davlat jahon tillar universitetiga prorektor lavozimini ham aynan Warwick universitetidan ham qo'yilishi biz tomonidan ilgari surildi bu taklif. Bu hali hammasi emas. Kelasi yilning avgust oyida agentlik hamda Warwick universiteti tomonidan rejalashtirilayotgan yangi ko'rik tanlovining 30 nafar g'olibi Buyuk Britaniyada maxsus dastur asosida 4 haftalik Professional Development for English Language Teacher malaka oshirish kurslariga yuboriladi. Warwick bilan hamkorlikda ilmiy tadqiqot yo'nalishi ham ustuvor. The main subjects of our cooperation really the main one is teacher development. Albatta, hamkorligimizning eng muhim yo'nalishi bu o'qituvchilar malakasini oshirishga qaratilgan. To'g'ri, bunda metodikalar, o'quv adabiyotlari bilan ta'minlash borasida sa'y-harakatlar boshlanib, faol aloqalar allaqachon yo'lga qo'yilgan. Lekin biz urg'u qaratayotgan jihat bu butun hududlar kesimida xorijiy tillarni o'qitish sifatini o'rganish, tadqiq etish. Bugun imzolangan shartnoma bu yo'ldagi ilk qadam, lekin rejalarimiz uzoqni ko'zlaydi. Dars jadvalini tuzishdan tortib, mavzular, uslublar, yondashuvlar, boshqaruv tizimini qayta ko'rib chiqamiz. Chunki gap ta'lim sifati haqida ketayotgan ekan, bu eng asosiy jihatlar ekanini unutmaslik lozim. Shartnomaga ko'ra, Warwick universitetining malakali mutaxassislari 2023 yilda ayni yo'nalishda pedagoglarni tayyorlaydigan asosiy ta'lim dargohi O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti faoliyatini takomillashtirish jarayoniga ham jalb etiladi.